Гиёхвандлик insonni qanday holga olib kelishini butun dunyo biladi. Yaqinda amerikalik fotograf Jon Lorans giyohvandlikni inson yuziga ta'siri deb nomlangan fotoalbom yaratdi. Hozir biz sizning e'tiboringizga xuddi ana shu fotoalbomni havola etamiz. Giyohvand moddalarni muntazam, umuman olganda iste'mol qilish inson yuz tuzilishini 2 yil ichida 9 yildagi holatga keltiradi. Buni esa olimlar ko'p bora ta'kidlagan bo'lsa ham, ba'zi birovlar aniq tasavvurga ega bo'lmasligi mumkin. Biroq Jon Lorans bu o'zgarishni yillar davomida kuzatib, o'rganib, keyin esa omma namoyishiga taqdim qildi.